Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmatullahi ta'ala ve barakatuhu. Hasad qanday paydo bo'ladi degan savolga Abu Bakr Razi rahmatullahi aleyhi o'zini At-Tibbur Ruhani kitobida bayon bergan ekanlar. Mana shu kitobda aytadilarki, hasad baxillik va ochko'zlikni birlashishidan paydo bo'ladi. Lekin u baxillikdan ko'ra yomonroqdir, chunki baxil o'zining mulkida bo'lgan narsani hech kimga berishni istamaydi. Hasadgo'y esa o'z mulkida bo'lmagan narsani hech kimga berishni xohlamaydi. O'ziniki emas, lekin hech kimda bo'lishni xohlamaydi. Hasad shunaqa narsa. Hasad illati juda yomon bo'ladi. Shuning uchun yoshlikdan biz hasad qilishlikni tarbiyasi bilan shug'ullanishimiz kerak ekan. Ulamolar, mashoyixlar aytadiki, oilangizda faqatgina bitta farzandgagina e'tibor qaratishligingiz boshqa farzandlarda hasad olovini avjlantiradi deydi. Bizda shunaqa erkalatamiz, faqatgina doim bitta kenja o'g'limizni, kenja qiz bolamizni yoki bitta qizimizni maqtab shuni yuramizda. Avvaliga ular ham shunga qo'shilib boradida, keyin asta-sekin bu narsa kuchaygandan keyin narigilarda hasad paydo bo'lar ekan. Bu insonda bor narsa. Shuni keltirib chiqarmaslik uchun yoshligidan hammasini barobar qilib, bir-birida hasad olovini alanga oldirmaslik lozim deb turibdi. Ana shuning uchun ham hasaddan juda ham ehtiyot bo'lmoqligimiz lozim bo'ladi. Hasadning yomonligi haqida Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda ham bayon qiladi. Surai Nisoning 54. oyatida Alloh aytadiki: "Astaezu billah أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما" الله айтыпты. Яки улар Аллах өз фазлыдан берген неметләре өчен адамларга хасад кылышадымы? Ахыр без илгәре хам Ибраһим наслыга, Юсуф, Давуд, Сулейман кабиларга kitob, hikmat berib, yana ularga buyuk mulk ham ato qilgan edik-ku. Ya'ni Alloh haqqazi va jalla aytayaptiki, Allohni bergan fazliga ham hasad qilinadimi? Kimgadir Alloh boylik beryapti, kimgadir Alloh taolo martaba, kimgadir kuch-quvvat, kimgadir sihat-salomatlikni ziyoda qo'yinki ko'p ne'mat beryapti. Buni berayotgan Alloh haqqazi va jalla azizlar. Bunga hasad qilib bo'lmaydi. Ammo havas mumkin. Havas nima degan? Havas aytadiki, bir insonda biror bir ne'matni ko'rib, o'sha ne'mat u insonda bo'lishlik bilan birga o'zida ham bo'lib qolishlikni orzu qilishlik. Ulamolar aytadiki, buni ham ba'zi ulamolar uchga bo'ldilar. Mazammat qilingani bor, mubohi bor dedi, ruxsat berilgani bor dedi. Gunohlarni ko'rib havas qilmang dedi. Masalan odamda shunaqa bo'ladiki, yoshlar ayniqsa kimdir gunohlari ko'payib, zino qilib, boshqa-boshqa qilib yursa, maza qilib yuribdi deb unga havas qilib bo'lmaydi. Bu havas emas. U gunohga nafrat qilinadi. Bu qilinayotgan ishga nisbatan nafrat turadi. Havas yaxshi narsalarga bo'ladi. Ayniqsa payg'ambarimiz alayhi salot va salam ikkita narsada havas taklifini berdilar. Bittasi ahli ilm de ahli Qur'onni ko'rganda, obidni ko'rganda unga havas qilish. Aslida buni ham hasad deb aytiladi. Bu hasad emas, havasiy nuqtai nazardan. Ya'ni mana shu odam nega endi aytaylik qori bo'ldi, men qori emasman. Mana shu odam ibodat, shu odam zohid, shu odam ihson qiluvchi. Mana shu ihson qiladigan va obid bo'ladiganni ko'rib turib, o'shinga nisbatan havas uyg'onish kerak. Ammo lekin ortiqcha xoy havasga berilib ketishlikni ham qaytaradilar, chunki unda inson shukronalikdan uzoqlashib qoladi. Payg'ambarimiz alayhissalom tavsiya beradilarki, odam dinida o'zidan yuqoriga qarasin, dunyoda o'zidan quyiga qarasin deydi. Namuna nuqtai nazardan dinida, ilmda, ma'rifatda o'zidan yuqori bo'lganga qarab, "Men shunga yeta olmayapman" deb tursin-da harakatini qilsin. Dunyoda esa o'zidan pastroqiga qarab, alhamdulillah, manu mana bunday yashayapman, mandan ham yomon yashaydiganlar bor ekan deb xulosa qilsin deydi. Ana o'shinday holatda yashashlik insonni
şükranalik hissini uyg'otadi.